Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Shohruxxon. Kayfiyatlaringiz qanaqa? A'lo darajada. Bugun nima aytasiz? Opera 2. Agar kuzatgan bo'lsangiz, yaxshi ishtirokchilarimiz bugun o'zini juda ham yaxshi ko'rsatgan bo'lsa ham chiqib ketdim. Shuning uchun hozir sizda juda ham mas'uliyatli daqiqalar. O'zingizni yaxshi ko'rsatsangiz, stolchik bittasi siz uchun bo'ladi. Agar yaxshi ko'rsata olmasangiz, shu yerni o'zida xayrlashamiz. Marhamat, eshitamiz.